hop assalomu alaykum hammaga davlat test markazi tomonidan chiqarilgan kimyo fanidan 2019 ming o'n to'qqizinchi yilga mavzulashtirilgan testlarni ishlashni boshlaymiz demak chap tomonda turibdi kimyoning asosiy tushuncha va qonunlarini birinchi masalasi birinchi mavzumiz kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari o'ng tomonda esa xuddi shu ruscha varianti demak ushbu masalalarni xuddi shu tarzda ishlashni davom etib ketaveramiz masala shartida aytilyapti stronsiy gidroksofosfat pirofosfat molekulasida demak nechta atom bor va bizarga stronsiy gidroksofosfat pirofosfatni tarkibini to'liq bermayapti x Y bilan demak buni formulasini to'liq yozib olishimiz kerak stronsiy gidrokso pirofosfat demak pirofosfat qoldig'ini valentligini topishimiz kerak ya'ni pirofosfat kislotada nechta vodorod bo'lishini hisoblashimiz kerak eslatib o'ydan pirofosfat kislota bu e ikkita fosfat kislotani bitta suv chiqib ketishidan hosil bo'ladi ya'ni xohlagan yani biron bir bi kislota mana shunday hosil bo'ladi masalan fosfat kislota bo'ladigan bo'lsa h uch pu o to'rt ikkita fosfat kislotadan agar bitta suv chiqib ketsa demak bu yerda nima qoladi oltita vodoroddan to'rtta vodorod qoladi ikkita fosfor chunki fosfor chiqib ketmayapti va bitta kislorod chiqib ketyapti suvni tarkibiga bu yerda sakkizta kislorod bor yettita kislorod qolgan demak mana bu pirofosfat kislotani formulasi bo'ldi 4 ta vodorodi bor h 4 p 2 o 7 bu degani bu yerdagi mana bu kislota qoldig'i kislota qoldig'i 4 valentli degani Xo'p, stronsiy gidrokso demak stronsiy gidrokso mana shu asos qanaqa valentli buni topishimiz kerak demak stronsiy gidroksidiga agar qaraydigan bo'lsak u stronsiy gidroksidi ikkivalentli bo'lgani uchun stronsiy OH2 deb yoziladi va bu o'zidan bitta gidroksidni chiqarib olgan. ya'ni bitta gidroksidga kamaygan natijada stronsiy OH plus degan kationni hosil qilgan va OH minus anionni chiqib ketgan bundan demak mana shu yerda hosil bo'layotgan gidroksostronsiy kationi bir valentli nima sababdan bir valentli chunki stronsini o'zi ikki valentli bitta qo'lida oash turibdi bitta oshni esa chiqarib yuborgan va mana shu bo'sh joyga pirofosfatni biriktirishi mumkin va bu bitta qo'l ochiq bo'lgani uchun bir valentli deyiladi demak bu bir valentli bu tomon esa to'rt valentli demak mana bu stronsini tagiga stronsi gidroksoni tagiga to'rt tushadi bu yoqqa bu yoqqa esa birini yozmasak ham bo'ladi demak formula ushbu ko'rinishda bo'ladi x 4 to'rtga teng y 1 ga teng endi bu yerdan atomlar sonini topishim kerak qarayman birinchi mana bu qavs ichida bitta stronsiy bor bitta kislorod bitta vodorod 3 ta atom bor va shu qavs ichidagidan 4 ta, ya'ni 3 ko'paytirilgan 4 ta bu yerda atom bor plus 2 ta fosfor 7 ta kislorod bu yerda 9 ta atom bor demak 12 bo'ladi. 12 ga 9 ni qo'shadigan bo'lsam 21 ta atom kelib chiqadi demak javobimiz b bo'ladi bizani Bu yigirma bir degan javobni olishimiz kerak to'g'ri javob